eng yumshoq yostiq vijdon yostig'i birodarlar toza vijdon bo'lsa kesakni ustida ham mazza qilib uxlaysiz vijdon pok bo'lmasa birovni haqqi yeyilgan kimgadir zulm qilingan bo'lsa par yostiqda ham uyqu kelmaydi rim İmper imperatori e, elchilaridan bir guruhi madinai munavvaraga keldi hadrati umar roziyallohu anhu bilan gaplashgani shunda umarni so'radi qayerda umar haliginda shu yerda ko'rgan edik xalifa odamlarni ichida yuribdi qidirib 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 topolmay bir joyga borsa o bog'i pastrog'ida ko'rsatishdi borsa bir kesakni to'plab o'zini bitta to'nini kesakni ustiga qo'yib maza qilib uxlabyotibdi tuproqda shunda kelib aytgan adilta fa, -fa aminta degan adolat qilib maza qilib uxlabyotibsanmi degan adolat birodarlar haqiqiy ya'ni insonga rohat beradi adolat qayerda islomda biz islomga amal qilishimiz kerak shunda inshaalloh xotirjamlikni topamiz